Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti. Prezidentimizning 2018 yil 8-maydagi Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari institutida oliy ma'lumotli kadrlar tayyorlash tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi PK 3702 qarorida institutda qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash, gidromelioratsiya ishlarini mexanizatsiyalash, suv xo'jaligi va melioratsiya, gidrotexnika inshootlari va nasos stansiyalardan foydalanish hamda qishloq va suv xo'jaligi tarmoqlarining boshqa yo'nalishlari bo'yicha muhandis-texnik kadrlar tayyorlash vazifasi belgilangan. Shu bilan birga qishloq xo'jaligi ishlab chiqarish tarmoqlari uchun muhandis-texnik kadrlar tayyorlash sifatini tubdan oshirish, moddiy-texnik bazasi va ilmiy-texnik salohiyatini yanada mustahkamlash, ta'lim jarayoniga zamonaviy pedagogik va axborot-kommunikatsiya texnologiyalarini keng joriy etish, ilmiy-pedagogik kadrlar va mutaxassislarning malakasini tizimli oshirish hamda ularni qayta tayyorlash tashkil etilmoqda. Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti agrar sohada zamonaviy qishloq xo'jaligi va meliorativ texnika, mashina va mexanizmlar, suv tejovchi texnologiyalarni keng qo'llash va joriy etish bo'yicha strategik vazifalarni samarali yechishga qodir, qishloq va suv xo'jaligi sohasida yuqori malakali, talabi yuqori bo'lgan raqobatbardosh muhandis-texnik kadrlarni tayyorlaydi. Yer suv resurslaridan oqilona foydalanish, zamonaviy texnika va texnologiyalarni joriy etish hisobiga qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash darajasini oshirish, sug'oriladigan yerlarning meliorativ holatini yaxshilashga oid ilmiy-texnik vazifalarni hal etishga yo'naltirilgan amaliy va innovatsion ilmiy izlanishlar va ishlanmalarni olib borish, talabalarning ishlab chiqarish amaliyotini tashkil etish va bitiruvchilarni ishga joylashtirishda tarmoq korxonalari bilan hamkorlik qiladi. 2010-13 yillardan Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari institutida o'quv laboratoriya binolarini kapital ta'mirlash, zamonaviy vositalar bilan jihozlash hamda o'quv jarayoniga axborot texnologiyalarini joriy etish bo'yicha katta ishlar amalga oshirildi. Hozirda institutning 4 o'quv hamda 2 laboratoriya binosi va 3 talabalar turar joyi hamda axborot resurs markazi to'liq ta'mirdan chiqarilgan. Shu bilan birgalikda yangi talabalar oshxonasi qurilgan. Bugungi kunda institutda jami 7 fakultet mavjud bo'lib, talabalar 25 ta'lim yo'nalishida ta'lim olmoqdalar. Xususan, gidromelioratsiya fakultetida, suv xo'jaligi va melioratsiya, daryo va suv omborlari gidrologiyasi, suv ta'minoti muhandislik tizimlari, suv xo'jaligida ekologiya xavfsizligi kabi yo'nalishlarda talabalar ta'lim olishi yo'lga qo'yilgan. Gidrotexnika qurilishi fakultetida esa gidrotexnika qurilishi suv xo'jaligida irrigatsiya tizimlarida gidroenergetika obyektlari, gidrotexnika inshootlari va nasos stansiyalardan foydalanish ta'lim yo'nalishlarida mutaxassislar tayyorlanadi. Gidromelioratsiya ishlarini mexanizatsiyalash fakulteti o'z ichiga suv xo'jaligi va melioratsiya ishlarini mexanizatsiyalashtirish va mehnat muhofazasi va texnika xavfsizligi kabi yo'nalishlarni oladi. Y
yer resurslarini boshqarish fakultetida yer kadastri va yerdan foydalanish, geodeziya va geoinformatika ta'lim yo'nalishlari bo'yicha kadrlar tayyorlanadi. Suv xo'jaligini tashkil etish va boshqarish fakultetida suv xo'jaligini tashkil etish va boshqarish ta'lim yo'nalishlari bo'yicha kadrlar tayyorlanadi. Qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash fakultetida qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalashtirish, qishloq va suv xo'jaligida texnik servis va qishloq xo'jaligida innovatsion texnika va texnologiyalarni qo'llash ta'lim yo'nalishlari bo'yicha kadrlar tayyorlanadi. Qishloq va suv xo'jaligi energiya ta'minoti fakultetida qishloq va suv xo'jaligida energiya ta'minoti, texnologik jarayonlar va ishlab chiqarishni avtomatlashtirish va boshqarish ta'lim yo'nalishlari bo'yicha kadrlar tayyorlanadi. Fakultetlar qoshida jami 36 ta kafedra bo'lib, 385 nafar professor o'qituvchilardan 51 nafari fan doktori va professorlar, 158 nafari fan nomzodi va dotsentlar bo'lib, 176 nafar katta o'qituvchi va assistentlar faoliyat ko'rsatmoqda. Shu bilan birga institutning axborot resurs markazida turli xil formatdagi elektron resurslar to'plangan. U yerda badiiy adabiyotlar, dissertatsiyalar hamda institut professor o'qituvchilari tomonidan yaratilgan barcha fanlar bo'yicha o'quv materiallarining alohida elektron bazasi yaratilgan. Shu jumladan axborot resurs markazida umumiy fondi 625 mingdan ortiq nusxada adabiyotlar, jumladan darslik va o'quv qo'llanmalar 252 344 nusxani tashkil etadi. Institutda 1105 ta kompyuter mavjud bo'lib, professor o'qituvchilar hamda talabalar foydalanishi uchun 18 ta kompyuter sinfi internet va lokal tarmoqlarga ulangan.